Mamlakatimizda 2022 yil 21 dekabrda yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon belgilandi. Ushbu farmon mamlakatimizda ma'muriy islohotlarning mantiqiy davomi sifatida yangi bosqichga ko'tardi. Ushbu farmondan asosiy ko'zlangan maqsad nima? Natijadorlikka asoslangan ixcham professional davlat boshqaruv tizimini joriy etish hisoblanadi. Ixchamlashtirish nima? Ya'ni farmonda belgilangan vazifalardan kelib chiqib, mustaqil faoliyat yurituvchi, ijro etuvchi hokimiyat organlarining soni 61 ta bo'lgan bo'lsa, farmon bilan 28 tagacha qisqartirish vazifasi yuklatildi. Vazirliklar 25 ta bo'lgan bo'lsa, vazirliklar sonini 21 tagacha qisqartirish va davlat qo'mitalarini vazirliklar tarkibiga kiritish masalasi hamda Vazirlar Mahkamasi tarkibiga kiruvchi vazirliklar sonini aniq belgilash vazifalari yuklatildi. Bundan asosiy maqsad o'z nomi bilan kelib chiqqanday, ya'ni vazifalarni bir-birini takrorlovchi davlat hokimiyati organlari faoliyatini ixchamlashtirish asosida yagona samaradorlikka erishish. Ya'ni u davlat idorasi ham, bu davlat idorasi ham bir vaqt o'zida bir xil funksiyani bajarayotgan bo'lsa, bu albatta natijadorlikka, samaradorlikka erishishda qiyinchiliklarni yuzaga keltiradi. Hamda ushbu farmon bilan belgilangan qarorda alohida masalalar biriktirilgan bo'lib, ya'ni ijro etuvchi hokimiyat organi rahbari bir vaqt o'zida xo'jalik boshqaruv organining rahbari sifatida faoliyat yurishi taqiqlanadi. Bu nima degani? Vazirlar Mahkamasi bosh vazirni bizga ma'lumki bir necha o'rinbosarlari bo'lgan. Moliya vaziri O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari kabi lavozimlar mavjud bo'lgan. Endilikda bosh vazirni 4 tagina o'rinbosari mavjud bo'lib, ular faqatgina o'zlarining tarmoq sohalari bo'yicha davlat boshqaruv siyosatini amalga oshiradi. Ya'ni bir vaqtning o'zida vazir, bosh vazir o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritish mexanizmi tugatildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad o'sha yuqorida aytganimizdek, ixcham professional natijadorlikka asoslangan holatda faoliyat yuritish hisoblanadi. Vazirlar bugungi kunda o'zlarini joylardagi bo'linmalarini tuzish yoki qisqartirish bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri bosh vazirga murojaat qilish, o'zlarini moliyaviy masalalar bo'yicha mustaqil qaror qabul qilish mexanizmlari ham farmon bilan joriy etilmoqda. Ular o'zlarini biriktirilgan sohalari bo'yicha yagona davlat siyosatini amalga oshirishlari uchun ushbu farmon bilan belgilangan vazifalar muhim hisoblanadi. Ushbu farmon bilan mustaqil faoliyat yurituvchi davlat organlarining shtat birliklari hamda rahbar lavozimlari 30%gacha ixchamlashtirib, ushbu ixchamlashtirilgan mablag'lar asosida adolatli mehnat sharoitlarini ta'minlash, ya'ni bu degani mehnatiga yarasha yaxshi haq olish tizimi joriy etilmoqda. Hamda xususiy sektorga davlat funksiyalarini kamida 3 barobarga o'tkazish bo'yicha ishlar belgilandi. Ya'ni bunda davlat xususiy sherikchiligi asosida hamda outsourcing xizmatlarini ko'rsatgan holda davlat xizmatlarini rivojlantirish masalalari belgilandi. Ushbu farmondan ko'zlangan asosiy maqsadlardan biri yuqorida aytib o'tganimizdek ixcham natijadorlikka asoslangan professional davlat boshqaruv tizimini joriy etish bo'lsa, ushbu jarayon bosqichma-bosqich davom etadi. Ma'muriy islohotlarning yanada mamlakatimizda rivojlanishi, shakllanishida, professionallikka asoslangan davlat xizmatini rivojlantirishda asosiy omillardan biri sifatida dasturul amal sifatida qo'llaniladi, rivojlanadi, shakllanadi deb qolamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 21 dekabrdagi yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga ko'ra bir qator yangiliklar joriy etildi. Unga ko'ra birinchisi bosh vazir o'rinbosarlari soni 4 nafargacha etib cheklandi. Bunga qadar mazkur cheklov yo'q edi. Shu sababli ham bir qancha bosh vazir o'rinbosarlari soni 6-7 tariqa ketar edi.
Endi ushbu farmon bilan bosh vazir o'rinbosari soni cheklandi. Buning natijasida bosh vazir o'rinbosarlari soni 4 nafardan ortiq bo'lmasligi belgilab qo'yildi. Vazirlar mahkamasi ijro tuzilmasida bir qancha kotibiyatlar, bo'limlar, departamentlar tugatildi va buning natijasida bosh vazir kotibiyati tashkil qilindi. Shuningdek, vazirlar mahkamasi cheklangan xodimlar soni 247 nafardan 120 nafargacha qilib belgilab qo'yildi. Vazirlar mahkamasida amalga oshirilgan ushbu chora-tadbirlarda yana bir muhimi bosh vazir o'rinbosari yoki mustaqil ijro etuvchi hokimiyat organlari bir vaqtning o'zida boshqa lavozimlarni egallay olmasligi bo'ldi. Ushbu farmon asosda qabul qilingan qaror natijasida bitta ijro hokimiyati rahbari, boshqa davlat boshqaruv organi rahbari yoki xo'jalik boshqaruv organlari rahbarlari bo'lishi taqiqlab qo'yildi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, buning natijasida ijro etuvchi hokimiyat organlari bosh vazir boshchiligidagi hukumatimiz tarkibi ancha ixchamlashtirildi. Vazirlar mahkamasi to'g'risidagi qonunga e'tibor beradigan bo'lsak, ushbu qonun 5-moddasida O'zbekiston Respublikasi hukumat tarkibi, ya'ni Vazirlar Mahkamasi tarkibi, bosh vazir, uning o'rinbosarlari, vazirliklar va davlat qo'mitalari raislaridan iborat ekanligi belgilab o'tilgan edi. Ushbu farmondan keyin bizda davlat boshqaruv organ tizimida keskin qisqartirishlar amalga oshirildi, ya'ni respublika mustaqil faoliyat yurituvchi davlat boshqaruv organlari, ijro hokimiyat organlari 61 tadan 28 nafarga qisqartirilishi nazarda tutildi va vazirliklar soni 25 nafardan 21 nafargacha etib belgilandi. Hozirda endi buning natijasida Vazirlar Mahkamasi tarkibida davlat qo'mitalari yo'q va faqat bosh vazir, bosh vazir 4 ta o'rinbosari, shuningdek 21 ta vazirlik bo'lishi belgilandi. Endi ushbu farmonning yana bir muhim jihati respublika mustaqil faoliyat yurituvchi respublika davlat boshqaruv organlarining ixcham professional boshqaruv tamoyillariga asoslangan va yuqori samaradorlikka asoslangan yaxlit tizimi belgilandi. Unga ko'ra ularga vazirlik, qo'mita, agentlik va inspeksiya kirishi belgilab qo'yildi va ushbu tushunchalarga ta'riflar keltirildi normativ huquqiy hujjatda. Bunga qadar birorta normativ huquqiy hujjatda vazirlik, qo'mita, agentlik va inspeksiyani huquqiy maqom, ya'ni unga berilgan ta'rif keltirilmagan edi. 2003 yil 9 dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 3358 sonli farmonida respublika davlat boshqaruv organlari ro'yxati tasdiqlangan edi. Unga ko'ra vazirlik, davlat qo'mitasi, qo'mita, agentlik, inspeksiya, markaz davlat boshqaruv organlari ro'yxatiga kiritilishi belgilangan edi. Ushbu farmon natijasida bizda hozirda davlat qo'mitalari yo'q. Bu nima beradi? Davlat qo'mitasi qo'mita shaklida yoki agentlik inspeksiya shaklida u tashkiliy huquq shakli o'zgardi va ba'zilari tugatildi. Endi e'tibor berishimiz kerak, bunda vazirlik bizda alohida sohada yakka siyosatni yuritish, muvofiqlashtirish va yakka boshchilikka asoslangan boshqaruvni amalga oshirishga qaratilgan respublika ijro etuvchi hokimiyat organi hisoblanadi. Qo'mita esa sohadagi muayyan tarmoqni boshqarish vakolati yuklatilgan respublika ijro hokimiyat organi va kollegial boshqaruv hokimiyatiga asoslangan boshqaruv organi hisoblanadi. Agentlik esa muayyan sohadagi davlat xizmatlarini ko'rsatishga qaratilgan va vazirlik bo'ysunuvidagi ijro hokimiyat organi, inspeksiya esa o'sha sohadagi davlat nazoratini amalga oshirishga qaratilgan va bo'ysunuvi vazirlikka bo'ysunadigan respublika ijro etuvchi hokimiyat organi hisoblanadi. E'tibor berishimiz kerak, bizda farmonda alohida huquqiy maqomga ega bo'lgan hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va Vazirlar Mahkamasiga bo'ysunadigan ijro hokimiyat organlari ham mavjud tuzilishi belgilandi. Bunga misol qilib O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi statistika agentligini keltirib o'tishimiz mumkin yoki O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitani ham misol qilib keltirishimiz mumkin hisoblanadi. Ushbu amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida bizda ijro hokimiyati organlari sonini optimallashtirish va buning natijasida ixcham professional boshqaruv tamoyillariga asoslangan ijro hokimiyati organlari yaxlit tizimini takomillashtirishga imkon beradi va buning natijasida bir-birining vazifa va funksiyalarini takrorlaydigan
davlat boshqaruv organlari sonini qisqartirishga va buning natijasida davlat byudjetining katta qismini tejab qolishga erishishimiz mumkin. Tejalgan mablag'larni ijtimoiy sohaga yo'naltirish belgilandi. Bundan tashqari davlatning muayyan vazifa va funksiyalarini davlat xususiy sherikchiligi asosida xususiy sektorga o'tkazish vazifalari ham belgilandi. Va bu respublika davlat boshqaruvining amalga oshirish ishlash mexanizmlarini yanada takomillashtirishga, bir-birining vazifa va funksiyalarini takrorlashga, bartaraf etishga xizmat qiladi. 2022-yil 21 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 269 sonli Yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlarini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Bu farmonning tub negizi mazmun-mohiyati respublika davlat hokimiyati organlari faoliyati samaradorligini oshirish, ixcham hukumatni joriy etish edi. Demak, ushbu farmon asosida respublika davlat hokimiyati organlari faoliyatining samaradorligini oshirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Demak, joriy yil 1 yanvardan boshlab O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari erishishi lozim bo'lgan ko'rsatkichlar, indikatorlar belgilab berildi. Endi respublika davlat hokimiyat organlari o'zlarining o'rinbosarlari kesimida respublika davlat dasturini yil boshida tuzishi belgilandi hamda respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari tomonidan hamda ularning o'rinbosarlari tomonidan hududiy kesimlarda hududiy rivojlantirish dasturi tuzildi hamda bu dastur va hududiy rivojlantirish dasturi jamoatchilik muhokamasiga taqdim etiladigan bo'ldi. Bundan tashqari ushbu yil oxirida hisobotlarni respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari hamda ularning o'rinbosarlari tomonidan hisobotlar O'zbekiston Respublikasi Prezidentiga, Oliy Majlisga hamda jamoatchilikka hisobotlari topshiriladigan bo'ldi. Bundan tashqari respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari faoliyatining institutsional asoslarini takomillashtirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berildi. Unga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va Vazirlar Mahkamasi tomonidan respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarining shtat birligi faoliyat yo'nalishlari tasdiqlab beriladigan bo'ldi. Markaziy apparat va hududiy bo'linma tuzilmalarini O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlash tizimi bekor qilindi. Bundan boshlab respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari markaziy apparat va uning hududiy bo'linmalari ajratilgan pul mablag'lari hisobiga va belgilangan vazifalardan kelib chiqib respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari rahbarlari va hududiy bo'linmalari vazifasiga yuklatildi. Bundan tashqari belgilangan vazifalardan kelib chiqib alohida sharoitlardan kelib chiqib tumanlar aro yoki bo'lmasam umumiy bo'lgan tumanlararo bo'linmalarni tashkil etish vakolati berildi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Davlat xizmatlari agentligi va Adliya vazirligi 2 oy mobaynida respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari tuzilmalari markaziy apparat va bo'linmalarini shtatlar sonini, xodimlar sonini hamda alohida muhim vazifalar xususiyatidan kelib chiqib ularning vakolatini ijro xodimlari o'rtasidagi nisbatni belgilash bo'yicha me'yorlarni nazarda tutuvchi qaror loyihasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasiga kiritish vazifasi yuklatildi. 2022-yil dekabrda Prezidentimiz tomonidan Yangi O'zbekiston ma'muriy islohotlarni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Buning natijasida respublika davlat boshqaruv organlari 61tadan 28taga, jumladan vazirliklar 25tadan 21taga qisqartirildi. Endi ana shu tugatilayotgan va qayta tashkil etilayotgan vazirliklarda ishlayotgan xodimlar masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, albatta ularning taqdiri mehnat qonunchiligi, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksiga asos hal etiladi. Faqat bunda e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan holatlar mavjud. Ya'ni prezident farmonida nazarda tutilgan, ya'ni 2-chi lavasda nazarda tutilgan qayta tashkil etilayotgan tashkilot xodimlari masalasiga keladigan bo'lsak, bunda Mehnat kodeksimiz 98-chi moddasi amal qiladi. Ya'ni agar tashkilot qayta tashkil etilayotgan bo'lsa, ularning xodimlari masalasi faqatgina ana shu xodimning roziligi bilangina amalga oshiriladi. Ya'ni agar xodim rozi bo'lsa, ana shu qayta tashkil etilayotgan tashkilotda o'z ishini va o'z lavozimini davom ettirish mumkin. Agar rozi bo'lmasa, o'z arizasi bilan ishdan bo'shashi mumkin bo'ladi. Endi keyingi holatga keladigan bo'lsak, bu tugatilayotgan davlat respublika boshqaruv organlari. Endi tugatilayotgan respublika davlat boshqaruv organlarining xodimlari masalasi bu Mehnat kodeksimizning 100-chi moddasida aniq tartibda yozilgan, ya'ni Mehnat kodeksimizning 100-chi moddasi 2-chi qismiga ko'ra ish beruvchi tashabbusi bilan ana shu xodimlar, ya'ni tugatilayotgan respublika davlat boshqaruv organlarining xodimlari ana shu tashkilotning rahbari tomonidan
ishdan bo'shatilishi mumkin. Albatta, bu xodim uchun hech qanday zarar yoki ziyoni yo'q. Negaki, bu mehnat qonunchiligimizda ularning huquqining kafolati sifatida keltirib o'tilgan va buning asosi ana shu mehnat kodeksimizning 109-moddasida huquqiy tartibga solingan. Ya'ni ish beruvchi tashabbusi bilan bo'shatilgan xodimlar ishsizlik nafaqasini olish huquqiga ega. Bu ishsizlik nafaqasini olish 2 oygacha muddatda amal qiladi. Albatta, buni 3-oyda ham olish mumkin va buning tartibi aynan Mehnat kodeksimizning 69-moddasida yozilgan. Ya'ni bunda u mahalliy mehnat organlariga borib, ishsiz sifatida ro'yxatdan o'tgandan so'ng, aynan ish topishigacha bo'lgan muddat hisoblanadi va ana shu muddat davomida u ana shu ishsizlik nafaqasini olish huquqiga ega bo'ladi. Endi ana shu prezidentimiz farmoni, ya'ni prezidentimizning 269-sonli farmonida yana bir holat keltirib o'tilgan. Ya'ni tashkiliy bo'ysunuvi o'zgarilayotgan davlat boshqaruv organlari. Bu masala qayerda yozilgan desak, ushbu tashkilotlarning xodimlari masalasi ham aynan qonunchiligimizda belgilab berilgan. Bu unga ko'ra, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksimiz 98-moddasi oxirgi qismiga ko'ra, bunday tashkilotlarda ishlaydigan xodimlarning mehnat shartnomasiga hech qanday o'zgartirish kiritilmaydi va ularning mehnat faoliyati qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi ana shunday davom ettiriladi. Endi ana shu tugatilayotgan, qayta tashkil etilayotgan va bu tashkiliy bo'ysunuvi o'zgartirilayotgan respublika davlat boshqaruv organlarida ishlayotgan xodimlar masalasini qisqartirilishi va o'zgartirilishi masalasi yanada oydinlashtirilib, 2023-yil 25-dekabrdagi prezident farmoniga ko'ra bugungi kunda budjet va nobudjet mablag'laridan ta'minlanuvchi, ya'ni boshqacha tilda aytganda moliyalashtiriladigan davlat tashkilotlari xodimlar soni 17447 ta shtatga qisqartirilishi nazarda tutildi. Shuningdek, ushbu qisqartirilish natijasida davlat boshqaruv organlarida mas'ul ijrochi va rahbar lavozimlari muvofiq nisbati aniq belgilab berildi. Ya'ni ana shu farmonga ko'ra davlat boshqaruv organlarida rahbarlar 33%ni, mas'ul ijrochilar esa 67% etib belgilanishi nazarda tutildi. Bu albatta ana shu ma'muriy islohotlar natijasida o'tkazilayotgan ishlar samarasi va uning davomiylik xususiyati hisoblanadi. Albatta, bu qisqartirishlar bizga nima beradi? Albatta, shtat qisqartirilishini o'zi hech narsani anglatmasa-da, lekin buning natijasida ishning samaradorligi oshadi. Negaki, rahbarlar soni qisqarishi va ijrochilar sonini ana shu rahbarlarga mutanosiblashishi natijasida ish samaradorligi yanada oshib, ma'lum bir qolib ketgan ishlarni ijrosi ta'minlash masalasi va ularning sifat darajasi yana bir pog'onaga ko'tariladi. Prezidentimiz murojaatnomasida keltirilgan asosiy masalalardan biri ham davlat boshqaruv organlarining ish samaradorligini ko'tarish va masalalarni hal etish tezligini yanada oshirish hisoblanadi. Buning natijasida shuningdek xalqqa ham naf tegadi, chunki ana shu qisqartirilish natijasida davlat budjetida ko'plab mablag'lar tejaladi va bu mablag'lar tejalishi natijasida ana shu tejalgan mablag'lar ijtimoiy sohaga yo'naltiriladi. Ana shu qanday ijtimoiy sohaga yo'naltirilishi prezidentimiz murojaatnomasida aynan keltirilgan va bu ijtimoiy sohalar sifatida ta'lim, elektr energiya, qurilish sohasi sifatida ajratib berilgan. Ma'lumki, mamlakatimizda eng asosiy muammolardan biri ham aynan ta'lim va elektr energiya va ana shu ta'kidlab o'tilgan ijtimoiy sohalar bo'lib, ularni moliyalashtirish albatta xalq manfaatlari yo'lda o'ylangan asosiy holatlardan biri sifatida e'tirof etish o'rinlidir.